O'rtoqlar, man hech qanaqa hayvonni ustidan kulmayapman, kimdir azoblangan kulmayapman. Kommentga reaksiya beryapman faqat, bo'ldi. Boshqa narsa yo'q. Unaqa serios qabul qilmanglar buni. Ona, ey bola bo'lmay, it rahmat senga bolakay. It, kenaysiz bolaga qarang, jo'jani o'zim qarayman. It, rahmat, rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Seni otang mujik odam edi, sen ham otangga tortibsan. Lekin bitta narsaga ahamiyat beringlar. Chingizni zapislari chiqqandan keyin любой hayvon tilga kirishni boshladi. It bilan bolani tili bir bo'lgan, uyushgan jinoyat. It обед ga окорочка bilan o'rdak go'shti. Voy! It harom o'lib qolmasin. It to'xtang, to'xtang, bunga sun'iy nafas berish kerak. Mana shu ham it yordam qilyapti odamga, qaranglar. It ashyoviy dalilni yashirmoqchi. It jo'jani tez yordam olib ketdi. Voy, bola qattiq yiqilmasin deb jo'ja hayotdan voz kechdi. Lekin rostdan kulmanglar unaqa narsaga sizlar. It baribir o'ladi-ku, tashlab yuborasizlar. It zudlik bilan birinchi yordamni ko'rsatdi. It o'zim ko'mib kelaman, siz bolangizga qarang. Ayol, jo'ja hali o'lmagandir. It, yo'q, yo'q, menga ishoninglar, aniq o'ldi, o'zim yig'ishtirib olaman. It joni uzilmasdan oldin yesam harom bo'lmaydi dedi.